Assalomu alaykum, shukr bolalar to'g'risidagi mavzuni davom ettiramiz. Ushbu dasturiy kod yozmoqchi bo'lib turdik, mana dasturiy kod yozishni boshlagandik, lekin oxiriga yetkazolmadik. Va xolosa darsimizda oxiriga yetkazib qo'yamiz. O'tgan darsda dastur qanday bo'lsa shundayligicha turibdi, hech qanaqangi qo'shimchalar kiritilgani yo'q, hech narsa o'qib tashlangani ham yo'q. Bu darsimizda davom ettirib qo'ysak, sikl ochaman. Biz siklimiz massivni shundayligicha davom etadi. Tasvirlar degan massivimiz bor edi. Shuni int qiymatiga endi obyekt tayinlashimiz kerak. New image. Shu yerda get class deb yozishimiz kerak. Joriy papkadagi rasmni olish uchun get resource s string deb yozamiz. File geri plus e plus bir plus nuqta jpg beraman. Nimaga berdim buni? Joriy papkamizda rasmli fayllar bor. O'tgan darsda qo'yib qo'yganmiz. Massivlar 0-chi indeksdan boshlanganligi sababli siklimizning birinchi qadamida i 0 ga teng bo'ladi, oxirgi qadamida i 9 ga teng bo'ladi. Lekin fayllarni nomi 1 dan 10 gacha raqamlangan. 1 dan 9 gacha ana va oxiri 10-chisi. Xuddi shu nomli fayllarni olib olish uchun fayl td undan keyin raqam bor, to'g'rimi? Plus kengaytmasi jpg. Xuddi shu narsa yozildi xolos. Boshqa ish qilingan yo'q. Endi rasmlar degan massivimiz ham bor edi. Barobar new image view bo'ladi bu. Tasvirlarda inch elementini vektor olib kelib qo'ysak bo'ldi. Endi bu rasmlarimiz vertical boxga joylashtirilishi kerak. Buning uchun vertical box ikkinchidan enter qilib, shu rasmni joylashtirib qo'ysak. Dasturimiz deyarli tayyor bo'lib qoldi. Hozir asosiy sahnani show qiladigan bo'lsak, dasturimizning ko'rinishi biz qilmoqchi bo'lgan dasturning ko'rinishiga juda ham o'xshash bo'lib ko'rinadi-yu, lekin rollarni holatini o'zgartirgan vaqtimizda hech narsa o'zgarmaydi. Yana bitta narsa qolib ketibdi. Soya effektini yasabmiz, lekin bermayapti. Soyani effektini berish uchun sikl ichida rasmlarni inch indeksiga shift effekt deb turib, soyani berib qo'ysak, soyani bergan bo'lamiz. Rollarimizni holati o'zgargandagi vaqtga kod yozish uchun rollar value property deb yozamiz. Enter listener deymiz undan keyin. Shu joyga new change listener deb kelib qo'yib, kursorchaga kelganda control pravyolda bosib qo'ysak, implement qilinishi kerak bo'lgan metodlarni yozib beradi. Dasturga kod yozadigan oynasini sarkib qarashtirib oladi. Shu joyga bir qator narsa yozib qo'ysak bo'ldi o'zi. Vertical boximiz bor. Set layout y manfiy qiymat bo'yicha new value'ni double value deb qo'ysak bo'ldi. New value bu scroll bardan kelayotgan qiymat. Scroll bardan kelayotgan qiymatni shu joyga berib qo'ysak bo'ldi. Endi hozir mana kodni ishga tushirib ko'rsam, soya ham berildi mana. Buni o'zgartirsam mana o'zgaryapti. Ya'ni y o'qi bo'yicha scroll barni holatiga nisbatan o'zgarib boryapti. Tuzmoqchi bo'lgan dasturimiz tuzib bo'ldik. Scroll barlar to'g'risida ham yetarlicha tasavvurga ega bo'ldik. Shu bilan keyingi darsimizda ko'rishgunimizcha xayr, salomat bo'linglar.